Tailandda yashovchi musulmon qizning bir kuni. Bugun dam olish kunim bo'lgani uchun ko'chaga chiqamiz va emigratsiyaga boramiz. Ertalabdan turib namozdan keyin uyimiz yonidagi bog'da yugurib keldim. Bugun va nihoyat bizda quyosh. Yugurib bo'lgach 7-Eleven'ga kirib nonushta oldim va ko'chada o'zim piknik qilib yedim. Ozgina kitob o'qib, ishlarimni bitirib, pasport va hujjatlarimni olib emigratsiyaga keldim. Xursand bo'lib chiqib ketdim. 15 daqiqada ishimni bitirib berishdi. Agar siz qanday viza cho'zish va Tailandda uzoqroq qolishni bilmasangiz, opangiz shu yerda sizga bepulga yo'l ko'rsatadi. Xullas kayfiyatimni ko'tarib, ikkinchi zavtrak uchun oshxonaga bordim. Tailandda hozir yomg'ir mavsumi har 5 daqiqada o'zgaradi. Bugun darslarim ham bor edi, ularni qildim va Instagram bo'yicha ishlarimni bitirdim. Chet elda yashaganlar boyvachcha deb o'ylamang. Tailandda yashash Toshkentdan ancha arzon va uy, ovqat uchun bir kishiga $400-500 bemalol yetadi. Biz musulmonlar shaharchasida yashaymiz, shunga halol ovqatlar juda ham ko'p. 2-3 mahal ovqatlanish uchun $15-20 bir kishiga bemalol yetadi. Keyingi videoda nimalarni ko'rmoqchisiz? Izohlarda yozib qoldiring.